Mana bolalar, yana o'sha обзор ga qatnashimiz. Bu to'g'ri qaralmagan dedamish, boya qaralmagan manzillarni man bilan telefon qilasizlar. Oldingi videomda qoldirganman. Qaranglar. Mana kimdirlar прилад kelgan tushunmasa, bu mana buni amortizator boru, o'shanga sal moy qo'yadi, qattiqroq yumshoq qiladi. Xo'sh bolalar, mana hammasi o'ziniki. Yana bitta mana shu olsanglar, mana shu qo'ng'iroqni bonusga qilib beramiz. Ko'rganlaringlar, hech qayerga qaralmagan. Mana bu pachaq bo'lgan deb o'ylasanglar, yo'q, bu pachaq bo'lmagan. Bu pachaq bo'lmagan bolalar, yolg'on gapirmayapman. O'zi veli sotib olinganda shunaqa bo'lgan. Чёткий valorlarini qaranglar. Цепь lari uzilmagan, o'zlarini hamma narsa o'ziniki. Pedallarini ko'ryapsizlarmi? Sinmaydigan pedallardan, eng qattiq pedallardan shu. Mana сиденья lari ham yumshoq, zo'r сиденья. Altezza nomli firmaniki. Altezza bilsanglar, eng zo'r firmaniki deyishgan. O'zinglar kelib haydab ko'rib, aylanib kelishinglar mumkin. Eng zo'r veli mana shu. Bu ham zo'r veli hisoblanadi. Sotib olinglar. Nima qirilmagan, yap-yangi, yilini aytdim. Zo'r veli. Umuman shu ko'p haydalmagan. Umuman ustiga olib borilmagan bu veli. Hamma joylari o'ziniki. Mana shu yaltiroqlar, mana shu yaltiroqlar ham qo'shib bonusga qilib beriladi. Bonusga qo'ng'irog'i bonusga qilib beriladi deyman bu narsalari. Keyin qaranglar, bu brak ekan deb bizdan aytyapmanglar, to'lov oldindan и keyin o'zinglar tekshirib olib ketishinglar mumkin. Zo'r. Qarang, yili 2024 yil. Chutki o'zinglar haydab ko'rasizlar. Pedali yumshoq. Oyog'inglar og'rimaydi. Orqa tormozlari bor, чёткий, qirilmagan. Balonlari ham o'ziniki.